O'tgan yili 20-dekabr kuni raqamli texnologiyalar vazirligida bo'lgan video selektor yig'ilishida IT xizmatlar infratuzilmasi va eksportni rivojlantirishga doir topshiriq berilgan edi. Hozirgi kunda IT park rezidentlari soni 1700 taga yetib, ularda 26 ming nafar xodim faoliyat ko'rsatmoqda. O'zbekiston 2030 strategiyasi rezidentlar sonini 10 barobar oshirib, ulardagi ish o'rinlarini 100 ming taga yetkazish, sohada eksport hajmini 5 milliard dollarga olib chiqish belgilangan. Shu maqsadda hududlarga IT eksportchi tashkilotlarni keng jalb qilishga qaratilgan Zero Risk dasturini qo'llash taklif etilmoqda. Bu dasturda ishtirok etuvchi korxonalarga IT park tavsiyanomasi asosida bo'sh turgan davlat binolari bir yilgacha muddatga tekin foydalanishga beriladi. Bu muddat tugagach to'g'ridan-to'g'ri shartnoma tuziladi. IT park tomonidan texnika va jihozlar bir yilgacha muddatga tekin foydalanishga beriladi. Mazkur korxonalar faoliyatini rivojlantirish uchun ham qator imtiyozlar nazarda tutilmoqda. Jumladan, ushbu dastur bo'yicha korxonalarga xodimlarni ishga olish va malakasini oshirish xarajatlari 50%gacha qoplab beriladi. Mahalliy IT kompaniyalarini xalqaro miqyosga olib chiqish bo'yicha Local to Global loyihasi amalga oshiriladi. Unga ko'ra, mahalliy IT kompaniyalarining jahon bozoriga chiqishi, xalqaro ko'rgazmalarda qatnashishi, xorijiy ekspertlarni taklif etishida xarajatlarning 50%gacha qismi qoplab beriladi. Taqdimotda raqamli inklyuzivlik loyihasini amalga oshirish bo'yicha ham axborot berildi. Yoshlar, ayollar va nogironligi bo'lgan shaxslarda IT xizmatlar ko'rsatish ko'nikmalari shakllantiriladi. Natijada 9 mingta ish o'rni yaratilishi, jumladan 5 mingga yaqin ayollar va nogironligi bo'lgan shaxslarning bandligi ta'minlanishi mo'ljallangan. Umuman raqamli inklyuzivlik loyihasi natijasida 25 ming nafar shaxsni ish bilan ta'minlash hisob-kitob qilinmoqda. Davlatimiz rahbari bu takliflarni ma'qullab, qo'shimcha ko'rsatmalar berdi. Davlatimiz rahbari uchta muhim masalaga qaror qabul qilib berdilar. Birinchi masala bu O'zbekiston IT eksportini oshirish masalasida prezidentimiz xalqaro IT kompaniyalar O'zbekistonga jalb qilish, ayniqsa ularni O'zbekiston hududlariga jalb qilish masalalarida alohida dastur belgilab berdilar. Bu yerda shu paytgacha mana oxirgi yildan qaraydigan bo'lsak, o'tgan yil 344 million dollar bu rekord darajadagi IT eksport bo'ldi. Undan oldingi yil 140 edi, undan oldingi 46 million edi. Ya'ni juda katta tezlikda o'sib boryapti. Bu albatta mamlakatimizda yaratilgan sharoitlar tufayli. Lekin buni ko'pchilik kompaniyalar bilmas edi. Hozir oldimizga vazifa qo'yildi, imkoni boricha chetdan ko'p kompaniya olib kelish va imkoni boricha ularni hududga olib chiqish. Va shu bilan birgalikda hududlarda mana prezidentimizdan juda yaxshi bir tashabbus chiqqan edi. Har bir mahalladan ikkita dasturchi degan. Endi bugun mahallalarni 7ligini inobatga olib, yo'q, har bir mahalla ikkita emas, har bir mahalladan 7tadan odam tayyorlaymiz degan katta vazifa qo'yib berdilar. Juda katta dasturni boshlab berdilar. Yana bir katta ma'qullab bergan hujjatlari bu Jahon banki xalqaro hamkorlik tashkiloti bilan juda qulay, juda arzon narxlardagi uzoq muddatli moliyalashtirish jalb qilish orqali aynan ma'lum bir sabablarda internetda yuqori daromad topishga imkoniyati cheklangan bo'lganlar. Nogironligi bor insonlarimiz yoki ayollar yoki moddiy tomondan qiynalgan yoshlarimizni aynan shu sohada yaxshi daromad topishga qaratilgan loyiha 50 million dollarlik. Bu loyiha orqali biz joylarda shu kabi yoshlarimiz, 3 ta kategoriyadagi yoshlarimizga qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratib, aynan birinchi navbatda ularni shu yuqori daromadli ishga jalb qilamiz. Bu orqali mana raqamli inklyuziya, ya'ni aholini hamma qatlamlarini imkoniyatlarini ochib berishga qaratilgan loyiha bo'ldi. Va Sputnik orqali endi xizmat ko'rsatadigan operatorlarga qulaylik yaratish bo'yicha qaror qabul qildilar. Ya'ni endi ertaga o'sha uzoq hududlardagi xizmat ko'rsatadigan operatorlarni O'zbekistonga kelishi va O'zbekistonda shu xizmatlarni ko'paytirishga qo'shimcha imkoniyat yaratiladi. Va shu bilan birgalikda o'sha tog'li hududda, uzoq hududdagi aholimizda yuqori tezlikdagi internet bo'lsa, u ertaga tilam o'rganadi, qo'shimcha kasbga ham ega bo'ladi, qo'shimcha yaxshi daromaddan topish imkoniyati bo'ladi. Tadqiqotlar bo'yicha yuqori tezlikdagi internetning 10% o'sishi jon boshiga daromadni kamida 2% o'sishiga yordam beradi.